Hayotda odamlar judayam kech o'rganadigan mana bu 11 ta narsa. 1. Qanchalik kam gapirsang, so'zlaringning qadri shunchalik baland bo'ladi. 2. Hamma narsani jiddiy qabul qilma. Hamma ham xuddi sen o'ylaganchalik seni o'ylab yurmaydi. 3. Muammolarga e'tibor qaratganingda muammolaring ko'payadi, imkoniyatlarga e'tibor qaratganingda esa imkoniyatlaring ortadi. 4. Hozir qancha og'riqli bo'lmasin, bir kun kelib orqaga qaraysan va tushunasan. Buning barchasi sening hayotingda yaxshilikka sodir bo'lgan. 5. Odamlarni sabab bilan uchratasan. Yo ular sening hayotingni o'zgartiradi yoki sen ularning hayotini o'zgartirasan. 6. Hech qachon yangi narsani sinab ko'rishdan qo'rqma. Agar sen bilgan chegaralaringdan chiqmasang, hayot zerikarli bo'lib qoladi. 7. Biror lahzaning asl qiymatini u xotiraga aylangandan keyingina tushunasan. 8. Shukur qilishing kerak bo'lgan narsalarni yozishni boshlasang, senga yetishmayotgan narsalar endi e'tiboringdan chiqib ketadi. 9. Agar o'zingni boshqara olmasang, kelajagingni ham boshqara olmaysan. 10. Hayot bu oyna. U senga faqat o'zing haqingda o'ylagan narsalaringni qaytaradi. 11. Ertalab ko'zguga qaraganda ko'radigan yagona inson o'zingsan. Shuning uchun taslim bo'lma, harakatda.